Uzdal PHP dersi 24. qism PHP'deki normalsizlik. PHP'deki normalsizlikni hal qilish deganimiz, ya'ni exception normalsizlikni hal qilish deganimiz programmada xatolik ko'rilganda to'g'ri hal qilishining maslahat bosqichi tartib hisoblanadi. Normalsizlikni bir taraf qilishning usullari tuvandagi 5 xil bo'ldi. Masalan, normalsizlikning asosiy ishlatilishi, normalsizlikni bir taraf qilish yasash, ko'plagan normalsizlik, qaytadan normalsizlik hosil qilish, cho'qi qavatdagi normalsizlikni bir taraf qilish. Masalan, men normalsizlikning asosiy ishlatilishi qaraydigan bo'lsak, masalan, bu yerda bu bir exception odatdagi bir funksiyani bu yerda hosil qilgan bo'lsa, undaqda ma'nodagi bu checknum 2 deb 2 degan qiymatni bergan vaqtimizdagi normalsizlik holati holatda bizga ya'ni uchurni ishlatdingiz, bu 0.1 PHP hujjatidagi 7-qurda checknumningki ishlatilishida xatolik ko'rildi deb bizga bu yerda eskartish uchurini berdi. Ondan keyin ikkinchi xil usul, masalan, normalsizlikni bir taraf qilg'ish yasash. Bu yerda biz normalsizlikni bir taraf qilg'ish yasab, bu yerda error msg orqali bu yerda bu birinchi qavat birinchi qurda xatolik bor. Ondan keyin masalan bu email adresi to'g'ri bo'lgan email adresi emas qatorliq uchurlarni biz ko'rsatpason, ammo filtr validate email orqali bundan keyin email adresi to'g'ri bo'lgan email adresi yoki emasligiga hukm qilsin qatorliq mush shakl orqali buningga biz bir normalsizlikni bir taraf qilg'ish yasadik. Bundan keyin nimani ko'radigan bo'lsak, kodda buningda bizga bu yerda 21-qurda xatolik va 0.2 PHP hujjatining ham shundaqla bu email adresi to'g'ri bo'lgan email adresi emas degan uchurni biz ko'rsatib berdi. 3-chi xil usul qaraydigan bo'lsak, masalan, ko'p xil normalsizlikni bir taraf qilish bo'lsa, bu yerda masalan bu xatolik 3-qurda anan keyin bu email adresini ko'rsatib berdi. Mana funksiya qismi asosan o'xshab ketdi, o'xshamaydigan qismi oxirdagi hukm qilgan yeri bu o'xshamaydi. Masalan, bu yerda email adresiningki to'g'ri xatoligiga avval hukm qilsin deb bir hukm qilsak, oxirgi natija qaraydigan bo'lsak, bizga bu yerdagidek avval xatolikningki qanchinchi qaysi hujjatligini deb bermay turib, avval shu hujjatningki bu email adresining inovatlik yo inovatlik emasligini, 4-chi misolda maniki bu inovatsiz adres ma'noda inovatlik adres ekanligidan iborat ikki xil hukm qilgan natijani bizga ko'rsatib berdi.